Medni menga bir doktor tavsiya qildilar. Bu yerga keldik. Kelganimdan judayam xursandman. Yaxshi kutib olishdi. Suhrob degan doktorimiz judayam haligi malakali, tajribali ekanlar. Kelganimda shu ozgina yursam nafas qisib qolishlari bor edi. Yashirmayman, shu ertasini birinchi kuni обед dan keyin ertasi shu narsalar yo'qoldi, mana shu paytgacha yo'q. Baraka topinglar. Ovqatlari kelsa, ovqatlari man o'zim nevaram buvisi bilan shu yerda olibdi лечение ni. Ovqatni shunaqangi bir xulosaga keldimki, haligi ovqat qilgan повар i shu oliy toifali qaysidir olim bo'lardi, diyet столовой larda ishlaganmi degan anaqa ham keldi. Juda chiroyli, mazali, ozodalik, muhit, hammasi yaxshi. Baraka topsin, ishlariga rivoj, omadinglarni bersin. Bizni bu yerga kelib tanlab noto'g'ri qilmabmiz. Rahmat hammaga, yaxshi.